Mən ayolla savol verilə, erkək nəmə üçün kərək? Er nəməgə kərək? 14-ci fevralgə heç kim sizgə padarka vermədi mi? Nəmə mu? Nəmə mu? Nəmə siz uzizgə padarka olamışsınız mı? Olalısınız. Otun çapış kərəyməz. Biz təşəbüldə turamızdə, apa, otun çapışmaz. Nəmə mu? Kərək olsa ayol kişi, yerdən çox pul topadı. Heç bir işləminə bax. Assalomu alaykum kanalim obunachilari hamda mehmonlari, sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, kulib tirjayib deb turibman. Shuning uchun videoga srochna bitta like bosing, kanalimizga agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Bugun biz sizlar bilan Ferrero opa haqida gaplashamiz, chunki bu Ferrero opa butun boshli O'zbekistonni boshiga ko'tardi. Buni gapirgan ikki og'iz gapi butun boshli xalqimizni oddiy xalqda, blogerda, artistda domlani luboyini qaruvchi titratdi. Titratding, meni titratding deydi. Mana shunaqangi mavzu bo'ldi. Aynan o'sha mavzuga biz ham to'xtalib o'tishga qaror qildik. Bu mavzuni tarqalishiga anchagina bo'lgan, lekin biz bu mavzuga shuni paslat qilib o'tib ketmoqchi edik, lekin bu mavzu to'xtamayapti. Bu mavzuni to'xtatish uchun biz bugun aynan o'sha mavzu haqida sizlar bilan gaplashishga qaror qildik. Barchangiz juda ham yaxshi bilasiz, bitta psixolog psixushka chiqdi, yanashka chiqib, er nimaga kerak degan mavzu ostida chiqib, hozirda ba'zi bir aktrisa, aktyor va xofiz xonandalardan ko'ra mashhur ayol bugungi kunda barchadan mashhur. Dash Ahad Qayum shunchalik piarlar qilib, bunchalik taniqli bo'lib ketmaganda bu chiqishiga qancha bo'ldi? Deydi, bir hafta bo'lgan bo'lsa, Ahad Qayum necha yildan beri piarni boshlab, piar ustida ishlab va shu taqib bo'ldi, lekin bunga o'xshab znamenitist yig'a olmadi, o'ziga shunchalik muxlis yig'a olmadi. Chunki bu ayol haqida hozir har ikkitadan keyingi odam gapiryapti. I video murojaatlar to'lib yotibdi internetda. Kelinglar, shu ayol haqida men sizlarga videoni asosiy nimalariga o'tishdan oldin bir ikki og'iz fikrlarim bor, shuni aytib o'tay. Ushbu mavzu chiqqan, ushbu video chiqqan, ya'ni bu psixolog o'zini talabalari bilan o'ziga o'xshagan 3-4 ta bevachalarni yig'ib olib, kresloda o'tirib, tanaqib oila qurish kerak deb chiqqandi. O'sha videosini ko'pchilik ko'rgan. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, er nima kerak deb yozsangiz, polno YouTube'da vashe dafiga topasiz, o'tib ko'rishingiz mumkin. Men bu videoni to'liq qo'yib bera olmayman, chunki bu videoni uje hamma ko'rib, hamma so'zlarni yodlab olib, bunga bir nechta parodiyalar qilib chiqildi, bir nechta atvitlar короче YouTube'da tiqilib yotdi. Shuning uchun biz bu videoni polnosti qo'yib bera olmaymiz, vaqtimizni zira ketkizmaymiz. Keling, o'sha er nimaga kerak deb chiqqan nimasiga bir marta to'xtalib o'taylik, o'sha videosiga. Ya'ni bu ayol chiqib, er nimaga kerak deb mahkam turib, er nimaga kerak deb u o'zini pravasini kashat qilmagan. Agarda videoni to'liq ko'rsangiz, sog'lom fikr bilan o'ylab ko'rib, bu nima demoqchi ekanligini agarda e'tibor berib ko'rsangiz, bu ayol nafaqat er nimaga kerak degan, balkim ayol nimaga kerak deb ham savol bilan murojaat qilgan o'zini shogirdlariga. Ya'ni o'qimishli, ko'p pul topadigan, hayotda o'zini yo'lini topib olgan biron bir erkakka oddiy ayol, aqli yetmaydigan er ko'chadan charchab kelganda faqatgina mazgisini degan ayol nimaga kerak deb murojaat ham qilgan. U nafaqat er, balkim ayol ham nimaga kerak deb gapirib o'tgan. Endi prosta bu gapirib o'tgan gaplarda в основном erkak nimaga kerak, ya'ni bola otasiz o'ssa bo'ladi, ayolga erkak kishi nimaga kerak degan gaplarda gapirib o'tdi. Aynan shu tomonlama barcha domlalar, barcha xofiz artist, kino aktyor, ko'chada tilamchilik qiladigan odamlar ham hozir telefoningizni berib turing deb so'rayapti. Nimaga desa, o'sha ayol chiqdi, psixolog chiqdi O'zbekistonda, er nima kerak deyapti. O'shanga ikki og'iz so'zim bor degan murojaatlar ham bo'lyapti. Xullas, bugungi kunda er nimaga kerak deb chiqib, tarqalib ketib, mashhur psixologga aylangan o'sha kishi, o'sha ayol, o'sha opacha, o'sha bevacha uni beva ekanligi 100% jaqqa javob. Chunki
Onu gaplardan uje, ben buna kendi psikologlarını dan aldın. Şunu üçün, ben sizlere hikaye ettim, berişim mümkün. Bu 100% beva bu ayol. Uzunu hayatından, uzunu boşadan keçken nimalarını çıkıp, yiba takıp, balta takıp nimalı oturuptu. Uşa ayol xullas, psikologiya sohasını emas, Uzbekistan fuqarolarının, Uzbekistan halkının psikologiyasını dumqaytırıp 100% cevap veremem. Bu ayol oldundan bu gaplarını etip çıkışıdan keyin, bu gaplar bilan çıkışıdan keyin, bu savollar bilan çıkışıdan keyin buna qangi atvetler ve buna qangi halkta psikologiyası dumqaytırıp eğer dalil gereği bulsa, sizge ispat gereği bulsa prosta uzizge savol berip kurin. Bu ayolda bir hafta oldun kim tanırdı? Kim bilardı buna qangi ayol nasveti yes то что психушка ебашка buna qangi ayol buna qangi mavjudot buna qangi psikolog olimlarni olimi bor ekanligini birontangiz bilardingiz yo'q aynan shuning uchun psixologiyangiz uchun ikki og'iz so'zi bilan butun boshli xalqni oddiy fuqarolardan tortib aytib o'tganimizdek tilamchadan tortib domlagacha raddiyalarni aytib chiqib bu ayol nima deyapti ayolga atvet qilib bitta qiz chiqdi. Endi to'g'ri, uni u qizi gaplari gaplariga misol uchun ko'pchilik qo'shiladi, lekin ayollardan bir bo'lagi sifatida aytmoqchimanki, masalan, men umuman hayotimni erkak deganda otammi, aka-ukamdi, erimmi, qarindosh-urug'larim erkaklar tushunaman, ularsiz men hayotimda mazmun ko'rmayman. Barcha ayollar singari. Har bitta ayolga albatta tirgak kerak bo'ladi. Har bitta ayolga erkak kerak. Million topsangiz ham, trillion topsangiz ham, erkakni topgan pulda baraka bo'ladi. Ayoldagida baraka bo'lmaydi. Qanday yo'l bilan topyapsiz bilmadim. Bu qog'oz pullar ko'zlaringizni qo'rqib qo'yib, o'zingizcha ikkala kemish, uyda o'zingizcha o'zingizga yo'shagan bir ikkita ayollarga motivatsiya berib yotibsiz. Ko'rdik. Ato biz u narsalarga e'tibor bermaymiz. Tupurgan holatda u tomonga o'tib ketamiz va hurmatli erkaklar, sizlarni juda ham hurmat qilamiz. Juda ham qadrlaymiz. Boringlarga shukr. Bizga yo'q bo'lib ketsak ham, sizlar yo'q bo'lib ketmanglar, chunki sizlar bor, sizlar hayot bor. Qizni kommentariyalarini ko'rib o'qisangiz, вообще ебать мой хуй bo'lib qoladi. Erkaklar tıklab yotibdi komentariyada. Rahmat sizga, yaxshiham siz bizi kerak ekanligingizni bilar ekansiz. Otangizga rahmat. Sizni paxta qo'yib, paxtani yoqib, bumayo borib, nima desangiz qilaylik. Adresingizni ayting, iltimos, opajon, singlim. Xullas, taxviya erkaklar unga komentariya yozibdi. Bu degani mana shunaqangi narsalarda bu psixolog oldindan bilgan 100%, 200%, 300%. 1000% oldindan bilgan. Xullas, bugungi videomizdan maqsad kelinglar kommentariyada sizlar fikrlaringizni yozib qoldirasizlar, ya'ni er nima kerak, ayol nima kerak? Ushbu savollarga nimaga kerak ekanligini sabablarini aytib o'tasizlar. Shu video ostiga o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Bugungi mavzuyimiz mana shu ferferro haqida edi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. I videoni boshida aytib o'tganimdek, ersiz erli, xotinsiz xotinli barchaga vaqtincha planirovat qilib qo'yganlarga hammaga tarqatib tashlanglar maksimalni. Keyingi videolarimizni esa kutib qolinglar.